Somsa bor, qizlar, keling, ko'ring. Kuni ham qo'yishni. E, qara, mana. Hozir mani nimaga olyapsan? Reels. Reelsga olayotgan bo'lsang, mani gapim bu. Gapiring. Anavi gaplarni o'chirib. Ha, bu bo'lib bo'lib anaqa qilamiz. 23 yildan beri somsa qilgan bo'lsam, birinchi marta mana shunaqa hech kim yo'q joylarda o'shanda ham sotyapman. Allohga shukur, rizqimni Olloh beryapti. Gavjum bozorli joylarda sotgan edim. Endi taqdir taqozosi bilan shu yerdaman. Xudo xohlasa, man bozor joylarda ham sotishga harakat qilaman. Hozir imkoniyatim endi shu ijaram yonida odamlarga o'rgatib, tirikchiligim o'tishi, xudo xohlasa, yurib ketadigan umiddaman. Qo'llab quvvatlab turinglar. Mana shu Mahliyoxon hisobi bilan Instagramga chiqdim, orqaga yo'l yo'q. Iloyim, maqsadim shu ijaradan o'zimga uy olish. Iloyim, niyatimga yetay, duo qilinglar. Sizlar ham kuzatib boringlar, layk bosib turinglar.